O'rtada Toshkent shahrida ramziy aylanib turgan sanoqli osmono'par binolari mavjud. Ushbu binolarda nima bilishlaring mumkin? Nestvan, Madera Tower, Pyramid Tower kabi binolarga. Hozir biz 31-qavatda turibmiz. Yakkasaroydagi Pyramid Towerda 31-qavatida 67 kvadrat hujjat bo'yicha 69 kvadrat bo'yicha egalari shartnoma bo'yicha to'lov qilingan ekan. Ushbu kvartirani ko'rsalaring bo'ladi. Egalar tomonidan xonalar bo'lingan. Bu yer katta zal qilib, studiya formatda qilingan. Va bu tomonda sanuzel hamda yotoqxonalari mavjud. Bitta derazadan yana tashqari atmosferani ko'rsalaring bo'ladi. Xuddi shunaqa atmosferada yashash xohlaganlar uchun yoki shunaqa tanishlaring bo'lsa, tanishlaringga taklif qilsalaring bo'ladi. Narxlari chunki zo'r narxda sotuvga qo'yilmoqda. Bu tomon demak kiraverishimiz. Ko'p gapirmaymiz. Agar Pyramid Towerdan kvartira sotib olish xohlab turgan bo'lsangiz, hozirroq qo'ng'iroq qiling. Narxlari $160 ming ga 67 kvadrat metr atrofidagi hujjat bo'yicha 69 kvadratga shartnoma qilib pullarni to'lashgan ekan. Bitta bozorni solishtiring, bozordagi eng arzon variantlardan bittasi. Ma'qul bo'ladigan bo'lsa, quyidagi raqamlarga bog'lanib, yana kelib tanishib, egalari bilan bir so'm gaplashish imkoniyatlari ham mavjud. Video yoqqan bo'lsa like bosib, shunaqa tanishlaringga hoziroq shu videoni tashlab qo'yish esdan chiqarmanglar.